Assalomu alaykum, hurmatli tadbirkorlar. Men Agrobank Yangibozor filiali boshqaruvchi o'rinbosari Yusuf Saribekman. Bizlarda har oyda 3 marta tadbirkorlar bilan uchrashuvimiz belgilangan bo'lib, bundan 20 noyabrda navbatdagi uchrashuvimiz qilyapmiz. Endi shu nima deymiz? Prezidentimiz bilan, hurmatli Prezidentimiz mahalla bilan ishlash bo'yicha bergan topshiriqlari bor. Shu topshiriqlar bo'yicha bizlar Yangibozor filialida to'qqizta mahalla biriktirilgan bo'lib, shu to'qqizta mahallada ikkita mahalla bankiri, yettita agentlar biriktirilgan. Shular bo'yicha savol javoblarimiz bo'lsa, bemalol berishingiz mumkin. Bizlar ne bor, qayerdan bog'lanasizlar? Savol javob bo'lsa, beraverasizlar bemalol. Tamam. Yani 312-sonli qarorlarimiz bor. Mahalla Qarorlarimizni biza tanishtirib. 312-sonli qarorimiz bor bizlarda. Kredit bilan shu bo'yicha yuridik shaxslarga. Keyin mahalla loyihasi bor, biznesga birinchi qadam bor. Kreditlanish mahsulotlarimiz bor. Olamiz desangizlar, bemalol. Masalan, Kredit birinchi guruh nogiron bo'lsa, foizsiz kredit berib. Yo'q, hozircha unday kreditlarimiz ochilmadi. Bu davlatda toza ochilsa beramiz. Masalan. Past foizdan berib bilasizlar. Ava, 0% ham endi uni taklif kiritilgan 0%. Xudo xohlasa, Prezidentimiz ma'qullagan bo'lsa, beramiz, masalasi yo'q. Hozir eng pastingiz qancha? Eng pasti hozir 18%dan yoshlarga beriladigan kreditimiz bor. 60, 40, 60 chiqadi. Pensionerlarga ham shumi? Ava. Birinchi. Yo'q, pensionerlarga emas, bu faqat yoshlarga beriladigan kreditimiz. Ha, tadbirkor. 40, 60 ava. Kimda savollar bor? Boshqa yo'qmi? Rahmat, ne bo'ldi?